Jahon bo'ylab COVID-19 ga qarshi emlash jarayoni boshlanar ekan musulmonlar orasida vaksinalarning harom yo halol ekani borasida shubhalar paydo bo'lgan. Jahonda eng yirik musulmon aholiga ega Indoneziyada o'tgan oy olib borilgan so'rovda atigi 37% indoneziyaliklar vaksinani olishni istashlarini bildirishgan. Bu kabi past ishonchga sabab Indoneziyaga Xitoydan olib kelingan Sinovac Biotech CoronaVac vaksinalari tarkibida cho'chqa go'shtidan olingan modda bo'lishi mumkinligi borasidagi xavotirlar. Britaniyalik shifokorlarning BBC'ga aytishlaricha, soxta xabarlar tufayli Britaniyadagi hindu va musulmon aholi orasida ham ba'zilar COVID vaksinasini olishdan bosh tortmoqda. Bu yerda ham aholi orasidagi gumonlarga vaksinaning ehtimoliy tarkibi sabab bo'lyapti. Biz odamlarga aniq aytishimiz kerak, vaksinada cho'chqa go'shti yo umuman go'sht yo'q. Uni barcha diniy ulamolar, kengashlar va diniy jamoalar qabul qilishgan va unga ruxsat berishgan, deydi Britaniya sog'liqni saqlash tizimida yolg'on xabarlarga qarshi kurashga rahbarlik qilayotgan doktor Harpit Sud. BBC, WhatsApp va boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgan xabarlar aynan diniy jamoalarni nishonga olgan. Ularda vaksina tarkibida go'sht moddasi bor degan noto'g'ri xabar berilgan. Bu esa harom go'sht yemaydigan musulmonlar va sigir go'shtini iste'mol qilmaydigan hindularga ta'sir etadi. If it's got a chip in it to track people, that's the reason why I wouldn't go for it. Where have you heard that this vaccine's got a chip? And from the WhatsApp and all this. Osiyolik jamoalar orasida shuningdek vaksina inson genini o'zgartirishi mumkin yoki vaksina orqali tanaga chip kiritiladi kabi soxta xabarlar ham tarqalgan. Bu hafta Britaniyadagi 100tacha masjid vaksina borasidagi xavotirlarni aritish yo'lida maxsus kampaniyaga qo'shildilar. Juma va'zlarida imomlar namozxonlarni vaksinani olishga ko'ndirishga urinadilar. Masjidlar va imomlar milliy kengashi saytida Britaniyada berila boshlangan vaksinalar halolligi aytiladi. Kengash raisi Qora Osimning aytishicha, vaksinani olishning axloqiy jihatdan hech qanday yomon tarafi yo'q, hamda o'zini va atrofidagilarni himoya qilish insonning axloqiy burchidir.